Bugün sizlerle tanıştırmakçı bulunan elektromobilimiz Innovate Mi7 avtomobili. Bu avtomobilimizin zapas kodu 530 km. Bu elektromobilimiz 218'de ot küçüge ege. Bu elektromobilimizde 360 kamerası ham mavcud. Balonumuz bo'lsa 255'ga 45 20'li balon hisoblanadi. Saqa diskalari bo'lsa oq qora nikel. Bu elektromobilimiz crossover hisoblanadi. Orqa farati bir-biriga ulanib ketgan. Keyin bu elektromobilimizni o'zi bagaji avtomatikka ochilib yopiladi. Bu yana bitta plus tarafi siz uchun, chunki bu o'zingizni kuch ishlatib ko'tarib yopmaysiz. Shunchaki tugmasini bosasiz, yopiladi. Bu mashinamiz elektromobilimizni 220 zaryadchiga aynan mana shu yerda joylashgan bo'lib, bu 220'de 10 saatten aşırıda zaryadka oladı. Bisteri zaryadkasi bo'lsa oldi tarafda joylashgan. Bu elektromobilimizin salonu qora koja bilan qoplangan. Bu elektromobilimizin past stakanliklari yumshoq nikel bilan qoplangan. Besprovodnoy zaryadchik bor telefonlar uchun mo'ljallangan. Va bu mashinamiz hozir yoqib ko'ramiz. Mana elektromobilimiz hozir yondi. Yana bir qiziq tarafi, bu elektromobilimiz kulni o'sha planshetlar bilan qoplangan ekan. 3 ta bor ekan, bitta passajir uchun, keyin o'rtada bitta va haydovchi uchun bitta bor ekan. Hozir endi biz tom panorama, hozir parda, keyin yarimigacha oyna ochiladi. Hozir bu panoramani sensorli planshet orqali ochamiz. Mana bunga kiramiz. Bu tarafi o'sha oynani lyuki, lyukni shu orqali boshqarasiz. Bu pardasini boshqariladi mana. Yarimigacha bosdik, uji mana qaytyapti. Mana qaytishni boshladi. Hozir men yarimigacha bosganim uchun yarimigacha keldi. Mana yana oxirgacha ham tortsa bo'ladi. Mana endi oynasini ochib ko'rsataman. Oynasi ham buniki ochiladi. Mana. Ketdi, ochildi. Mana. Bu yarimigacha ochilish holati, buni ham mana shu teng yarimigacha ochiladi. Bu elektromobilimizni orqa saloniga keladigan bo'lsak, bu elektromobilimizni orqa tarafida ham deflektorlari bor va ikkita USB port. Va yana past stakanliklari ham bor. Bu elektromobilimizni narxi 42 ming dollar turadi. Bu elektromobilimiz yana zakaz qilib Xitoydan olib keltirsanglar bo'ladi.